Voy bu. A bir siz uylangan ekansizda, kuyov bola. A ko'chaga chiqing. Kuni bo'yi yotaverib, yotaverib po'panak boylab ketmang. Kelin. Yo'q, oyijon, keling, kiring, kiring, bemalol. Tur. Keling, oyijon. Hazillashdim, hazillashdim. Endi yangi kelin kuyov bir-birlaring diydorlaringga to'yinglar deyman. O'tiringlar, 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 o'tiringlar. Uzr, uzr, uzr. Ay, yo'q, nega uzr so'raysiz, oyijon? Shu kichkinagina muammomiz bor, shu anavi eshikdan kiradigan joyga "Добро пожаловать" degan gilamchamiz bor-ku. Shu ozgina chang bo'libdi, qara. O'sha changni tozalab, bunday bir kechirasiz, kelin. Shu changlarni tozalash kerakmi? Endi qandaydir shu boshim og'riydi. Boshim yotda, yotda. Yo'q, ularni yuvib qo'yamiz, oyijon. O'g'lim. Voy, meni yolg'iz qoldirma, o'g'lim. Yo'q, yo'q, yolg'iz qoldirmayman. Yo'q. Yot, yot. A? Voy.